Baliqxonada Denov mol bozoridan shu Zafar aka baliqchi, Chinarotni egasi. Taroziga nechi puldan sotdingiz, aka? 64. 64 ming so'mdan. Mana, baraka bo'ldi. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin, xudo xohlasa. Aka, legendaga orting, mana bu yoqda o'ting. Surxondaryo, Denov mol bozoridamiz. Chinarotni egasi ekan aka. Nechta chiqadi? Tonna keladimi? Cho'p. Haydang, aka, haydang. Mana, Denov mol bozoridamiz. Bitta laykni bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Shunday mollar bo'lsa, olamiz agar. Mana shunday качок bo'lsa, 63 ming, 64 mingdan olamiz. Ha, Zafar aka baliqchini moli. Kim? Zafar aka baliqchini moli mana. Zafar aka baliqchi legendasi bugun, trenddasiz mana, 2026-yil 19 aprelda. Trenddasiz bugun.